Osmonda yashash naqadar ajoyib! Quyosh aka, sizning nuringiz menga juda yoqadi. Rahmat, Tomchiq. Tez orada safarga chiqasan. Tomchiq, yomg'ir yog'ish vaqti keldi. Yer seni kutyapti. Haqiqatdanmi? Xayr, men ketdim. Salom, bobojon. Voy, bu yerda suvlar oqib ketyapti. Xush kelibsan, bola. Biz barcha tomchilar birlashib, hayot manbai bo'lamiz. Birgalikda oqamiz. Suvni isrof qilish tabiatni xafa qiladi. Voy, qanday go'zal manzara! Rahmat, kichkintoy, sen meni sovurding. Endi yashnab ketaman. Xursandman, men ketdim unda. Suvni behuda oqizmaslik kerak. Har bir tomchi qimmatli. Mana shunday bolalar tufayli biz tabiatni asraymiz. Ha, qanday yaxshi. Bugun o'zim uchun ko'p narsalarni bilib olyapman. Tomchiq, endi sen osmonga qaytasan. Bu suv aylanishi. Demak, hayot hech qachon to'xtamaydi. Bolajonlar, barchamiz bir bo'lib, tabiatning har bir ne'matini asraylik, zero ular hayot.